Ana Tysonni moshinchasini ham oldiga keldik. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat, oshna. Joni yomon bo'lsin. Bir vaqtlar yirtiq oyoq kiyimda yugurib yuruvdik birinchi jangimda. Alloh yuzingni yorug' qildi, qara. Yangi, hali hech kim minib haydamagan mashina olib, paket salofon mashina olib minding. Ota-onangni xursand qilding, jigar. Rahmat, joning omon bo'lsin. Ana bu gaplarning orqasida ko'p ma'no borda. Jigarlar, xudo xohlasa havas qilinglar, hasaddan yiroq bo'linglar. Bizga chopon подарка qildi. O'rtada biz bir choponli bo'lib qoldik. O'rtada biz bir choponli bo'lib qoldik, bashara. Xudo xohlasa. Qiyib bergan. Senga alam qilyaptimi? Rahmat, xolajon, umringiz ziyoda bo'lsin. Biza xudo xohlasa dakasa davom etamiz inshaalloh. Duo qilib turinglar. Rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Inshaalloh aytganingiz kelsin. Xudo xohlasa inshaalloh. O'zbekiston qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Уже Qashqadaryoga keldi. Assalomu alaykum. Charchamangizlar.